Bizimiz 85 yılda ishlab chiqarilgan. Ko'ringlarchi, balonlar yangi ekan mana, xudo xolasa. Motorimiz mana 011 motor ekan mana. Akkumulyatorimiz bor. Metanimiz bor. Xudo xolasa akamiz tugiladi dedi. Ish yashiklarimiz yaxshi holatda mana. Chexol poliklarimiz mana bor ekan deganiga mana magnitofonlarimiz bor, xudo xolasa. Ko'rib turibsizlar. 07'sinin aslan koyulgen eken. Salonlarımız yaxşı kalıptı. Ortaça kılı olsa. Balonlarımız mı? Taşkı görmüşsün bir körülerçi. Arkadan da tırsepke nümayımız var eken kılı olsa. Mana metanımız temir metan eken. Balonlarımız var zapaske balon. Balonlarımız yangi ekan, to'g'rilab buni tashdi. Shunaqa joylari ham bor ekan. Ko'rib o'tib ketinglarchi. Nech pul deyapsiz aka? 20 million kami bor. Bozor nechi qildi? 16 ham bermadim. 16 yarimga bermadingiz. Ozgina qo'shilib qolsa ish bitadi. Telefon qilishaversin-a. Telefon nomeringiz 99lik 648 7587. Mana faqat kunduz kun telefon qilinglar, akamizga xudo xolasa to'liq ma'lumotni olasizlar. Mayli akajon bozoringiz bersin. Mana xudo xolasa Jiguli 06 avtomobilimiz 86 dedingizmi? 86-yil ishlab chiqarilgan. Mana motorimiz necha? 011 a? Bo'ldi. Akkumulyatori yangi. Akkumulyatori yangi ekan mana xudo xolasa. Temir ekan a? Motorda rasxotimiz? Yo'q. Yo'q a? Bo'ldi. Balonlarimiz mana yaxshi holatda ekan. Xudo xolasa. Mashina polnik kraskasi qanaqa endi? Bo'ldi. Ana tavrlarni ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda. Mana chexol poligimiz bor, kalonkalarimiz bor ekan orqada. Magnitofonimiz yo'q ekan-a? Bo'ldi, mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Arqa balonlarimiz o'rtacha ekan, mana tashqi ko'rinishi 40% kraskasi bor ishda. Mana metanimiz temir ekan-a? Ko'rib turibsizlar. Yaxshi holatda. Aka buni necha pul deyapsizlar endi? 20 kam bor deyapti. 20 million kami bor. Bozor necha qildi? Bozor 16 qilyapti. 16 ga bermadingiz? Yo'q, bermadim. O'shanga sal qo'shilib qolsa, xudo xolasa yurib ketadi. Xudo xolasa. Telefon qilishaversin, a? Telefon nomeringiz 93lik. 93lik. 065 065 9354. 9354. Mana faqat kunduz kun telefon qilinglar, qolganini to'liq egalaridan olaverasizlar. Mayli akajon bozoringizni bersin. Siz tikolardan bo'ldi, 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana. Xudo xolasa motorimiz yaxshi, akkumulyatorimiz yangi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana, ko'rib turibsizlar. Balonlarimiz yaxshi holatda mana. Tiko avtomobilimiz 2001-yilda, askilarimiz yaxshi mana. Xudo xolasa chevol bo'ligimiz uzvodi aka. Mana xudo xolasa yurgani 410 ming kilometr ekan mana. Chexol poligimiz yaxshi holatda. Ko'rib turibsizlar. Ashqalarimiz mana. Xudo xolasa arqalarimiz yaxshi. Balonlarimiz mana ko'rib turibsizlar, tashqi ko'rinishi. Xudo xolasa ko'ringlarchi. Orqasi orqasini ochib bering. Balonlarimiz o'rtacha ekan. O'rtacha balon. Balonni almashtirish kerak. Ana benzindami? Ana tay qismidan zapaska balonimiz bor. Faqat benzinda yurganmi? Kraskasi qanaqa, tog'a buni? Kraskasi 15-20% bor. 15-20% kraskasi bor. Nech pul deyapsiz endi? 2,5 mingdan tushib beraman. 2,5 ming. Bozor nechi chiqildi? Bozor har xil. Bo'ldi, telefon kelishtirib beraveraman. Bo'ldi, telefon qilishaversin, a? Xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 93lik. 972 6400. Mana xudo xolasa kunduz kun telefon qilinglar. Dokumentlar shu yerda bitadi-a? Motor rasxoti yo'q-a xudo xolasa? Motor otkazdi. Bo'ldi, mana xudo xolasa kunduz kun telefon qilinglar. Xudo xolasa kami bor-a? Kami bor. Bo'ldi. Hattagi 01 Jiguli avtomobilingiz. Aka, yili necha? 76-yil tetik. Ha, 76-yil. Ha. Faqat dehqonlardan bo'lyapti. O'zingiz minganmisiz deyman-a? Ha, o'zim. Bo'ldi, motorimiz necha endi motorimiz? Motor ham 01.
01 motor. Suvda çıkan motor. Hazır suvda mı antifrizda mı? Antifriz. Antifriz. Metanımız var ekan. Metan var. 80 litre. Motorda rasxatımız yok mu? Bo'ldi. Dokumentlar shetda bitadi aka. U muslar tiniq. Bo'ldi. Xudo xolasa. Mana ashkalarni ko'rdim sizlar yaxshi holatda, shug'ul bo'ligimiz bor. Zavodda chiqqan. Mana bo'ldi, zavodda chiqqancha turibdi dedi akamiz. Pony saloni radnoy ekan. 76-yilda ishlab chiqarilgan. Bo'ldi. Detallari yangi. Mana. Nechalarga chaparonlar bo'ldi. Xo'p. Arqasini bir ko'rsatib o'tkizsin. Ha. Nechtali balon? 80 tali. 80 tali ekan, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar, tayyorsin. Joyi yo'q ekan. Zapaska balonimiz bor. Xudo xolasa. Arqa balonlarimizni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana xudo xolasa. Xudo xolasa kunduz-kun telefon qila olasizlar. Necha pul yapsiz endi? 18 million bo'g'ay debman, dehqon. Birinchi marta bozorga chiqishi. Bo'ldi, xo'p. Olayotganda chiqaman, sotayotganda chiqaman. Bo'ldi, bo'ldi. Labi olovdim, kuchi yetmayapti. Shunga majbur sotyapman. Bozor necha chiqildi? Bozor shu 15 ta ko'rdi. Mahalla ham ko'rgan 15 ta. Dedim, chichi baliqda. Ha, bo'ldi. 18 million deyapman, jinni. Asraqa berdi. Mashina yaxshi mashina ekan mana. Qaniq. Behato. Bechiqim. Faqat metan qo'yadi, tamom mini yuraver. Xo'p, metani bor ekan. Yo'q. Gaz quyibmiz, mini yurib. Ha, bo'ldi. Gaz otaga qo'ysa. Ha, bo'ldi, shunday edi. Xudo xolasa mana 15 tepasida ozgina qo'shilib qolsa akamiz berib yuborar ekan telefon nomeringiz. Telefon nomer 90lik. 90lik. 179 179 01 01 96. 96. Mana faqat kunduz-kun telefon qilinglar, qolgan to'liq ma'lumotini akamizdan olaverasizlar. Malikajon bozoringizni bersin. Xudo xolasa. Yili necha ekan ekan buni? 87. 87-yilda ishlab chiqarilgan, ha? Motorda rasxot qanaqa buni? Motorlari shu. Bo'l. Dokumentlar shetda bitadimi? Dokumentlar shetda bitadi ekan, mana ko'ringlarchi. Akkumulyatorimiz, radiatorimiz, metanimiz bor ekan-a. Suvda antifrizmi? Aka, suv mi antifrizmi? Suvda ekan-a. Mana balonlarimizni ko'rib turibsizlar. Mana ashkalarimiz o'rtacha holatda, salonimiz mana. Chexullarimiz oz-moz ishlagan joylari bor ekan. Mana magnitofonimiz yo'q ekan. Arqa pardalarimiz bor ekan, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar. Tashqi ko'rinishi, shu burchakda shunaqa joylarimiz bor ekan mana. Arqasini ochib berasizmi? Kel. Mana ko'rib turibsizlar, skotch balon ekan. Ha, zapaska balonimiz yo'q. Yo'q. Akamiz telefonda gaplashadi, telefonda gaplashib olsin, xudo xolasa. Aka, necha pul deyapsizlar endi buni? 10 million kam bor. 10 million kami bor. 7 ga bermadi. Xo'p. O'shani tepsi bo'lsa beramiz. Bo'ldi, telefon nomeringiz. 99 325 1102. 1102. Xudo xolasa mana telefon qilasizlar, faqat kunduz-kuni egalardan to'liq ma'lumotni olasizlar. Mana xudo xolasa arzonlardan bo'ldi. Malakajon bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Prostoy Damas avtomobiliniz. Aka, kraskasi qanaqa buni? 20% kraskasi bor. Muz korobkalari qanaqa? Muz ozgina ovozi bor dedi. Mana balonlarni ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa mana ashkalarimiz, kolonkalarimiz bor ekan, chig'ol poliklarimiz bor mana. Xudo xolasa yurgani 619 ming kilometr. Magnitofonlarimiz bor mana. Barimiz bor, xudo xolasa. Salonlarimiz mana patrulyo qismlarimiz yaxshi holatda ekan. Mana ko'ringlarchi. Yaxshi holatda. Balonlarimiz o'rtacha holatda ana. Ko'rdilaring, shunaqa joylari bor ekan, o'zingizlar zanglagan. Ko'rsatib o'tkazsa, aka, chekir ochib turasizmi? Shunaqa joylari bor ekan. Germetkalari butun mana turibdi. Tayyor qismimiz mana ko'rib turibsizlar. Shu mezalasa bo'lgan ekan.
Maşinanın halatı ortaça halatı deken. Az yine urulgen kırılgen cahaları var eken bana ben onlara doğrusu. Çöküllerden ilacı var içi. Hareket kılığımız olup bir şey. Bir kondu maşinası ki açılmadı. Hakem ne çıkıldı yapsın sen de? 3000? 3700. Bazar ne çıkıldı? 3300. 3300 gibi vermediyiz. Kuda olsa o şenge koşuluk olsa ha? Koşuluk olsa iş biter ha? Telefon kılış olsun ha? Kuda olsa telefon numarız. Hani 97'li 955 97 81 Xudo xolasa kunduzgun telefon qilinglar. Akamizdan qolgan to'liq ma'lumotni olaverasizlar. Xudo xolasa yo'lda qilib berar ekan. Aka bir puli yetmay qolganini 1-2 oyga variantga berasizmi? Kelishamiz. Bo'ldi, Xudo xolasa mana telefon qilinglar. Xudo xolasa kunduzguni. Malakajon bozoringiz bersin.